ustoz alloh taolo qur'oni karimni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nozil qilishda jabroil alayhissalomga qay tarzda yetkazgan bizning imom alloh taolo qur'onni jabroil alayhissalomga o'qib bermagan o'qib bersa mahluq bo'lib qoladi dedi bismillah alhamdulillah vaaam rasulh ya'ni qay tarzda yetkazganini bilmaymiz endi uni jibril alayhissalom bu g'oyibmi narsa bu lekin aniqki qur'onni an alloh taolo jibril alayhissalom vositasi ila rasulullohga yubordi jibril alayhissalom kelib rasulullohga vahiyni o'qib berdilar ba'zan qalblariga solib qo'yardi ba'zan tilovat qilib o'qib berardilar ba'zan bir arobiy suratida kelib o'sha o'qib berardilar qur'onni rasululloh sollallohu alayhi vasallam yodlab qolardilar har xil suratda bo'lgan vahiyni har xil holatlari bo'lgan o'shalardan biri qalbiga kelib solib qo'yish ham bo'lgan ba'zan rasulullohga shunday to'g'ridan bitta inson odam suratida kelib o'qib bergan holatlari ham bo'lgan ammo jibrilga ta alloh taolo qanday uni nozil qilgan jibrilga qanday bergan bilmaymiz buni bu g'oyib ilmi bu g'oyib ilmi buni bilishimizni foydasi ham yo'q lekin jibril alayhissalom ollohdan olib keldi shuni va qur'on maxluq bo'ladi deydigan bu e'tiqod mo'tasillar e'tiqodi bu hozirgi aytilingan gapi bu imomni gapi e'tiqodini to'g'rilasinki imom bu mo'tazillarni gapi bu yaxshilab o'ylab gapirsin buni bu masalada qur'onni maxluq maxluq emasligi qur'on allohni kalomi u maxluqemas degan mavzuda aqida kitoblari hammasida aytgan bunda aimmalar abu hanifa imom shofiy imom ahmad molik va boshqa imomlar hammasini gapi bitta qur'on ollohni kalomi qur'on emas qur'on allohni kalomi qur'on mahluq emas buni olloh subhanava taolo jibrilga nozil qildi jibril alayhissalom rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nozil qildi buni olib keldi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni bizga o'qib berdi sahobalarga sahobalar keyingilarga keyingilarga o'qib berib mana bu bizgacha yetib keldi mushaflarda yozilgan qalblarda yodlangan tillarda tilovat qilingan bu qur'on u ollohni kalomi va yana men qisqagina bir e, holatda men aytaman qur'on qiyomatdan oldin osmonga ko'tarilib ketadi bunda e, sahiy xabarda xabar kelgan yani, abu abuda rivoat qilgan hadisda odamlarni qalblaridan varaqlardan sahifalardan olinadi qur'on hech qayerda qur'on qolmaydi odamlar bir biridan so'rar ekan o'qib yuraylikku nimadir bor edi de, desa hech kim eslolmas ekan olib qo'yilgandan keyin eslamaydi odam mana shu olib qo'yilgan narsa qur'on olib qo'yilgan narsa qur'on bu mushaflar masalan mushaf varaq u to'g'ri yozuvlar yozuv ular maxluq odamni qilgan ishi bular tilovat qilsa o'quvchini ovozi masalan maxluq masalan o'quvchi o'zi lekin qur'on g'oyria mahluq tilovat qilingan narsa g'oyri mahluq imom ahmadga ki, bir kishi aytgan shu haqida gapirganda ge alloh taolo aytadiki agar mushriklardan bittasi kelib sizdan yordam so'rasa unga yordam bering hattoki ollohni kalomini eshitsin degan olloh taolo ollohni kalomini kimdan eshitadi degan ollohni kalomini kimdan eshitadi bandadan eshitadi albatta o'sha bandadan eshitgan narsasi ollohni kalomi deyapti ollohni kalomi u allohni kalomi g'oyrimaxluq shuning uchun bu masala keng masala bu haqida biz aqidadagi savol javob darsimizda keng gapirganmiz buni inshaalloh o'sha darsda balkim qalblarga shifo bo'layotgan narsani toparsiz bo'lmasa yana izlaning bu narsa mo'min kishini aqidasi ahli sunna va jamoa aqidasi qur'on allohni kalomi maxluq emas deyilgan mana shu u hozirgi taqsirda aytgan gapi bu mo'tazillarni <laughs> gapi agar <laughs> jibrilga <laughs> o'qib bergan bo'lsa maxluq bo'lib qoladi bu degan narsa ya'ni bu narsa u to'g'irlash kerak bu narsa to'la qonli narsan to'liq to'liqotailar gapi ham deb o'sha boshlanishi o'sha mana shunaqa gaplardan kelib chiqadi qur'on bu maxluq allohni kalomi maxluq degan narsalar kelib chiqishi o'shanaqangi kayfiyatlarni berishdan uni u deymiz buni bu deymizdan kelib chiqqan adashishliklar bo'lgan allohu alam